Assalomu alaykum hammaga. Mana O'rizorda yangi domlarda 3 xona uy ko'rishga keldik. Детский площадка lari ham bor. Shunda O'rizor bozori yonida. Domlarning holati shunaqa. Uch xona uy 70 kvadrat, birinchi etaj, yana 20 kvadrat podvoli bor. Remontdan chiqqan, tayyor. Mana shu uy. Podvoli ham kadastrda bor, 70 kvadrat plus 20 kvadrat. Uch xonali uy. O'rizorda bozori shundan oldida. Yangi remontdan chiqqan. Tayyor uy 75 mingdan olamiz narxini. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilinglar.